yana rasulimiz alayhi alayhissalotu vassalom bir kun masjidga kirdilar bir odam namoz o'qiy boshladi namoz o'qib bo'lgach payg'ambar alayhi ki salomga kelib salom berdi salomiga alik oldilarda namozingni boshqatdan o'qi dedilar yana borib qaytadan namoz o'qidi namozini tugab kelib yana salom berdi salomga xuddi birinchidakki alik oldilar uch marta qaytarildi endi bundan chiroyli o'qiolmayman ey ollohni rasuli san namoz o'qimading deb namoz o'qishlik qandayligini ta'lim berdilar o'rgatdilar sizni haq ila yuborgan zotga qasamki bunday chiroyli namoz o'qimayman namoz ado qilolmayman menga o'rgating dedi payg'ambar alayhissalom agar namoz o'qishga tursang mukammal tarzda tahorat qil keyin qiblaga yuzlan allohu akbar deb ayt keyin qodir bo'lganingcha qur'oni karimdan qiroat qil keyin ruku qil toki ruku holingdagi xotirjam rukun holingda tik turishing shundan keyin sajdaga borgin rukuni mukammal qilgin sajdani mukammal qilgin sajda qilgan holingda xotirjam tur keyin yana sajdaga borgin xotirjam holda bir oz o'tirib keyin sajdaga borin sajda qilgan holingda xotirjam tur qarang namozni ko'p joyida xotirjamlikka buyuriladi taroveh namozi borku ma'nosi shu istirohat xotirjam bo'lishlik namozida bu bizdagi namozdagi nuqsonlardan biri namozni ichidan inson o'z nasibasini ola bilmaslik muminun surasida astaadu billah qod aflahal mminun صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون صدق الله العظيم موملر لر نجاة طبط لر ولر نماز لر خشو خشو كي خشو bekorchi behuda narsadan yuz o'girgan edilar bir ish bo'lsa kelajakda ertaga indinga bir oydan keyin bo'ladigan bo'lsa siz aytasizki falon narsa bo'ladi deysiz bo'ldi demaysiz hali bo'lmadiyu u alloh taolo mo'minlarni aytyaptiki bo'ldi najot topib bo'ldi dey deyaptida hali qiyomat bo'lmadi jannat bo'lmadi nega bu bo'lib o'tgan zamonga fe'lda gapiryapti desa bu qat'iylik shak shubha yo'q ikkilanish yo'q agar o'sha mo'minlar namozlarida xushuga ega bo'lib o'qigan bo'lsalar najot topib bo'ldilar deyaptida de. endi najot topsalar kerak emas yoki topadilar emas topdilar deyapti ishonaver qalbingda zarracha shak bo'lmasin namozxonlar demadida de, namozida de hushuga ega bo'lgan insonlarni zikr qildim bu surada nimaga desa xushuga ega bo'lishlik bu bir ish bo'lsa namoz boshqa bir ish ya'ni rukularda sujudlarida tashqi zohiriy ko'rinishlarni juda chiroyli ado qilishingiz mumkin lekin siz qanaqa namoz o'qiganingizni tashqaridagi odam bilmaydi ollohdan boshqa eng katta sabablari qalbiy kasallikdan xoli bo'lgan odamni xushusi tezroq keladi qalbida musulmonlarga nisbatan g'arazi dunyoga nisbatan muhabbati orzu havaslari bor inson hushu qilishga qiynaladi chunki hushuga erishish yo'lida uni bosib o'tadigan devorlar to'siqlar judayam ko'p u qatdan hushuni ko'rsin